O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2009-yil 6-sentyabrdagi 741-son aholiga huquqiy axborotni yetkazish va yuridik yordam ko'rsatish tizimini yana takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan madad muassasasi shaklidagi nodavlat tijorat tashkiloti tashkil etilib, 2009-yil 12-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Uning asosiy vazifalari quyidagilar hisoblanadi. Ya'ni fuqarolarga huquqiy masalalar bo'yicha, shu jumladan onlayn maslahatlar va tushuntirishlar berish yo'li bilan birlamchi bepul yuridik yordam ko'rsatish, fuqarolarning huquqiy bilimlarini ijtimoiy-siyosiy o'zgarishlar bilan uyg'un ravishda oshirib borish ishlariga ko'ngillilarni safarbar etish, fuqarolar tomonidan huquqiy maslahatlar berishga oid so'rovlarni tahlil qilib borish va tahlil natijasiga ko'ra huquqni qo'llash amaliyoti va amaldagi qonunchilikni takomillashtirish yuzasidan takliflar ishlab chiqildi. Aholi huquqiy ongi va huquqiy madaniyatni yuksaltirish innovatsion usullarini xorijiy davlatlarning bu boradagi ijobiy tadbirlarini tatbiq etish. Ya'ni Advice.uz huquqiy axborot portalining muntazam ravishda yuritilish va yangilanish borishini ta'minlash. Advice.uz portali yaratishning vazifasi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2009-yil 9-yanvardagi jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish tizimini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi farmonida belgilangan. O'sha farmonga binoan ushbu sayt ishlab chiqilgan. Uning ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi Buyuk Britaniyaning O'zbekistonda elchixonasi bilan hamkorlikda birlamchi bepul huquqiy maslahat loyihasi amalga oshirildi. Ushbu loyihaning amalga oshirishda Buyuk Britaniyaning Citizen Advice tarmog'i tajribalaridan foydalanilgan. Ushbu saytda ko'rib turishimiz mumkin. Ya'ni bunda yangi boshlanayotgan tadbirkorlar va biznesmenlarni qo'llab-quvvatlash va ularni birinchi huquqiy axborot va huquqiy bilimlar bilan ta'minlash maqsadida ushbu sayt yo'lga qo'yilgan. Va bunda bo'limlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda biznesni yuritish, biznesni boshlash, nizolarni hal etish, biznesni tugatish, ya'ni shu biznes boshlanganda kelib chiqadigan nizo va shu konfliktlarni hal etish va ularni qonuniy chora ko'rish maqsadida ushbu sayt ishga tushgan va kafolat imtiyoz nazorat investorlar uchun qo'llanma, ya'ni shu chetdan keladigan investorlar uchun huquqiy va qonuniy jihatdan qo'llanmalar ham ushbu saytda berilib boriladi. Litsenziya va ruxsatnomalar, davlat xizmatlari qo'llanmasi, soliq, bank va sug'urta. Ushbu yo'nalish bo'yicha ham shu tadbirkorlar o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishi mumkin hisoblanadi. Va ushbu saytda foydalanish qulay va davlat xizmatidan foydalanish tartibi, ya'ni shu videoroliklar orqali qanday xizmatlardan foydalanish va nimalarga qilish kerak tushuntirib bo'lgan. Va ushbu saytda top 10 ta savol javoblar bor. Ya'ni shu bizning davlat xizmatlari markaziga jamiyat tomonidan qanday ehtiyoj va to'langan bojlar qaytariladi. Ya'ni shu tadbirkorlar tomonidan yuzaga keladigan barcha savollarga qisman javoblar berib ketilgan, ya'ni umumiy savollarga javoblar berilgan va bu yerda statistika ko'rishimiz mumkin. Statistikaga yana shu 457 ta murojaat bo'lgan va buni javob kutishadi va ekspert onlayn, ya'ni 2 kishi shu onlayn murojaat qilganini ko'rishimiz mumkin hisoblanadi. Yana bunda biznes indikator bo'limi bor. Biznes indikator, ya'ni bunda hududlar bo'yicha umumiy o'rtacha ballar, ya'ni shu hududlarning tadbirkorlik bo'yicha reytingi hisoblanadi. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin. Birinchi o'rinda Toshkent shahri, ikkinchi o'rinda Navoiy, Namangan va Buxoro va shu biznesning o'zlarining reytingi bo'yicha baholab ballab borilgan hisoblanadi. Ya'ni respublika bo'yicha ko'rishimiz mumkin 2023-yilda hududning o'rtacha darajasi, ya'ni shu tadbirkorlik bilan eng yuqori daraja Toshkent shahrida qayd etilgan. Ya'ni shu tadbirkorlik bilan foydalanish bo'yicha Toshkent shahrida eng yuqori, ya'ni shu rasmiy statistika ma'lumotlariga asosida indikatorlar, ya'ni asosan mulk huquqi daxlsizligini ta'minlanganlik darajasi bo'yicha ko'plab savollar va ko'rsatmalar berib borilgan. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Yana biznesni yuritish va biznesni yuritish bo'limida shu kiradigan bo'lsak, ya'ni bunda bu yerdagi xizmatlar va shu savollar javoblar ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda tadbirkorlik faoliyat subyektlarining huquqlari,
jamiyatdagi audit xizmatlari jamiyatning hujjatlarini saqlash, buxgalteriya hisobini yuritish, ya'ni asosiy muammolardan biri shu yangi tashkil etilayotgan tadbirkorlar esa buxgalteriya hisobini qanday yuritish bo'yicha maslahatlar kerak bo'ladi va huquqiy axborotlar berib borilgan, ya'ni shu buxgalteriya hisobini yuritishni soddalashtirish tartibi, ya'ni shu buxgalteriya hisobi bo'yicha barcha ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Litsenziya va ruxsatnomalar bo'limiga kirishimiz mumkin. Ya'ni bunda tadbirkorlik faoliyatining turli yo'nalishlari bo'yicha turli xil litsenziyalarni ko'rishimiz mumkin.